Osh ko'rganda, choyxona ko'rgan chiqamiz a, birga o'tirganmiz a, davron aka. Radno gapi. Buni ish bo'pti, de. Bo'ldi, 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 gapi. Atay men zapadnomizni so'rash aka. Radno bo'ldi. Xafa joyingiz bo'lsa, aka. O'rin chotga xafa. Bo'ldi, radno. Gaplashamiz, o'zingiz to'xtaling, bo'ldi. Gapi yo'q, ko'rishamiz. Voy, viloyatdan ekan. U kelganiga 3 kun bo'lgan. Mamutga kelib oldi. Vatti-vatti qiladi. Lekin Toshkentliklar kamayib ketyapmiz. Salom o'rtog'im, qalaysan? Bu vaqtimi?